Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yana men sizlar bilan Halimjon Mamajon. Bugun biz sizlar bilan Andijon shahrining avtosaloniga yetib keldik. Hozir ichkariga ham kirib, narx-navolar bilan tanishib o'tamiz. Qo'ldan kelganicha. Qani bo'lmasam ketamiz. Bu manzara ko'pchiligiga tanish, chunki bu yerdan o'tgan ketgan odamning ko'ziga tushadi albatta bu joylar. Juda ham chiroyli. Reklamni obrazesda Nexia 3 menimcha turibdi. Ichkariga kiramiz hozir avtosalonga. U yerda ham chiroyli mashinalar ko'p. Xudo xolosa qo'ldan kelgancha video ishlab chiqamiz. Mana aziz do'stlar, avtosalonni tashqi ko'rinishi. Ichkariga kirib, sizlar bilan barcha mashinalarning narx-navosi, qanchada qaysi biri chiqishi, hamma ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Do'stlar, mana biz Andijon degan avtosalonga kirib kelyapmiz. Assalomu alaykum. Hormatlar, sasamayapsizlarmi? Sog'lig'ingizlar yaxshimi? Agar vaqtingiz bo'lsa, iltimosga shu mashinalarni yurtdoshlarimizga tanishtirib o'tsak. Ozgina vaqtingiz ayirasiz. Do'stlar, mana bu yerda ozgina mashinalar ham bor ekan. Oldini olib qo'yaylik. Hozirgi bor shartnoma tuzib, to'lovga mashinalar bo'ladi bu. Mana JM tomonidan chiqayotgan hamma mashinalar, narx-navosi yo'q. Boshlang'ich to'lov qancha to'lash kerak bo'lgan? Spiskasi. Xo'p, rahmat. Qani ketdingiz bo'lsa. Keyin videoni oxirida do'stlar shu rasmlarni ham qo'yib qo'yamiz. Qiziq qaraydi. Mashinalar hozirda pul to'lab 45 daqiqada olib chiqib ketish imkoniyati bor mashinalar shular. Do'stlar, shu yerdagi mana spiskadagi mashinalarni 45 daqiqa ichida olib chiqib ketishingiz mumkin. Qani bo'lmasam ketdik, avtomobillarga boramiz. Birinchi avtomobilimiz o'zimizni chiroyli qizil Spark avtomobili ekan. Bu Spark avtomobili ikkinchi pozitsiya Yevro variant bo'ladi. Ya'ni bu Yevro variant faqat eksportga sotiladigan Spark R2 deb ataladi. Sparkimiz bo'ladi. Buni ham hozir mana ertalab bitta otamizga shot berdik. Bu sotiladigan mashina. Konditsioner, ABS to'lmas. Ular gidravlik. Ana qulayliklarga ega. Ajoyib o'zimizni mashinalarga o'zi yetmaydi. Kuchiga ega aka. 84 kuchiga ega. Duru 25 motor bo'ladi. Bo'ldi, keyingi mashinamiz. Bu birinchi pozitsiya mexanika korobkasi hisoblanadi. Bir bilan ikkini farqi, orqasi farqi bor, balonda ozgina farqi bor, shaqqa to'yi. Ikkisi bu. Ikkinchi pozitsiya. Mana bu yerda ozgina ma'lumot ham bor ekan, videoga olamiz. Bu 400 kilovat kuchiga ega mashina. Spidometri 220 ga mo'ljallangan. Rasmlari shahar ichida 9/3/10 yozilgan. O'zi aslida hozirgi kunda bu olib mingan mashinalar odamlarning gapi bilan nima qilsangiz 7-7.5 ta shahar ichiga yiyapti. Dalligacha ozroq 5-5.5. Yana ham kamroq sifat ekanmi? Yana ham kamroq. Xo'p, mayli, qani salonini ham ozgina olamiz, agar ruxsat bersiz. Bu birinchi pozitsiya mexanika korobka bo'ladi. Rulida farqi bor, cruise control yo'q. Birinchi pozitsiyada bor. Keyin narigida hozir uni ham ko'rsataman. Magnitofonda o'rnatilgan, u yerda monitor o'rnatilgan. Monitor zadniy vid kameralari bilan birga. Ikkinchi pozitsiyasida bunda oddiy monitor. Yana oddiy monitor bilan audio ishlari bo'ladi. Qani ikkinchi pozitsiyasini ko'raylikchi salonini. Ana do'stlar, ikkinchi pozitsiyasini yon tomonidan keng olingan joy. Qani ochingiz. Mana do'stlar, ikkinchi pozitsiyasi avtomat korobka bo'ladi. Mana birinchi avtomatida farqi bor korobkasida. Keyin oldi magnitofonida aytganimdek oldi monitor bo'ladi. Monitor Bluetooth orqali ishlatsangiz bo'ladi, AUX qilib ishlatsangiz bo'ladi. Keyin buni eng qulayli tarafi zadniy vid kamerasi bor. Mana ichidagi Lux Cancer ABS to'g'rimi. Mana rulida farqi bor, cruise kontrollari bor buni. Ruli
da ancha qulayliklar bor unga nariginga nisbatan. Super salon ekanda, barcha qulayliklar yaratilgan ekan. Hammaga nasib qilsin, ko'rayotgan barcha do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga keyingi avtomobilimiz Lacetta bo'ladi, bu Gentra. Birinchi pozitsiyasi bo'ladi. Gentra o'zi aslida texnik xarakteristikasi. Yaqinroq kelib gapirasiz, iltimos. 106 ot kuchiga ega avtomobilimiz. Bu rasxodlari o'zi 10 ta yozilgan. Lekin aslida shahar ichiga 8-8.5 ta yapti. Shahar ichida rasxodi 8-8.5 ta tushyapti. Uzoq yo'llargacha, danli yo'llarga. Yo'q. Shahar ichi 10 ta, danliga 8 ta. Ha, shahar ichiga 10 ta edi, danliga 8-8. Uzoq yo'llarga 8-8.5 ta ichadi. Topmayli, keyingi mashinamiz ham Tracker. Tracker ikkinchi pozitsiya hozir aytib o'tganim, faqat oq rangi. Oq rangi. Oq rangi ham juda chiroyli ekan aziz yurtdoshlar. Bu esa o'zimizni Andijonda endi ishlab chiqarishga yangi rangni taqdim etmoqchi zavodimiz. Endi talab kattaroq bo'ldi. Bu rang nomi nima? Qanaqa rang? Bu pepelni seri deyiladi, ya'ni bizi pepelni seri. Pepelni seri GM deydi. Bu 38 ta o'tkishiga ega mashina bo'ladi. Endi hamma biladi damasida. Andijonda yer samolyoti degan nomda olgan avtomobilimiz shu bo'ladi o'rtoqlar, mana xarakteristikasi bor ekan ozgina. Bilmaganlar o'qib tanishishi mumkin. Hozirda Damas avtomobiliga to'lov qancha bo'lyapti? 100% to'lasa. 64.696.000 narxi bo'lyapti. Gayid 3% ichida. Shartnomada 8-avgustga deb beryapti. 23.000 ta o'tchiq bor respublika bo'yicha. 23.000 ta o'tchiq bor. Bu avtomobilimizga boshlanishi 3 oyda chiqyapti. 3 oyda ichida yurtdoshlarimiz 100% to'lov qilsa chiqadi. Shundaymi? Yana qulayliklar yaratilgan. Aziz do'stlar, mana bu yerda Malibu avtomobili yuringlar, oldidan ozgina bo'lsa ham akamizdan iltimos qilamiz, Malibu mashinasi haqida ham ozgina informatsiya beradi. Qora rangi. Qora rangi bu Malibu emas. Malibu 2 turbo deb atalgan avtomashinasi. X-Turbo? Malibu 2 Turbo, 2 motor. Hozirgi kunda 1.5 Turbo Malibu chiqyapti. 183 ot kuchiga ega va Malibu 2 Turbo chiqyapti. 311 millionlik bu 253 ot kuchiga ega. Mana do'stlar, Malibu avtomobili qora rangi, adashmasam. Qora rangda. Salonni ham hozir ko'ramiz. Mana buni qulayliklari bor. Bu mana rollarindan, rollarini ko'rsiz, rollari isiydi. Kategoriyalari bor. Degan. Mana mayda mana sidenyani silgisi, chingisi elektrikskiy bo'ladi. Elektrikskiy ham yo'q, avtomatikskiy. Avtomatikskiy ha. Salonlar super salon, keng. Bu o'yinni ham ma'lumda klopkani ezib turib, bakona pozitsiyasi bo'la oladi. Mana elektrikskiy ham yo'q, elektrikskiy. Super salon o'rtoqlar, avtomat korobka. Ha, bu yerda ham monitor bor ekan, zadniy vid menimcha. Zadniy vid kamerasi yo'q, lekin monitori bor. Monitorda GPS ulab nima ishlatsa bo'ladi. Ajoyiblari bor. Bu avtomobil mashinasi edi. Endi bu yerda do'stlar, juda ham katta jip mashinamiz turibdi. Nomi nima bu jip mashinaning? Blazer deb atalgan jip mashina. Bu ya'ni 398 million litr Blazer. 398 million? 398 millionli mashinamiz bor. Yaqinda keldi adashmasam? Yaqinda keldi, ha, bu yaqinda kelgan mashinamiz. 3-6 avionga ega bo'lib. 3-6 avionga ega bu mashinamiz. Buni danligi 10 ta yozilgan. Shahar ichi 10 ta, danligi 807 ta yozilgan. 807 ta danligi, shahar ichi 10 ta. Mana bu yerda texnik xarakteristikasi bor ekan, ozgina videoga olib o'tamiz. Faqat avtomat korobkadan chiqqan, motori ham bir-birasini. Ozgina qattiqroq gapirasiz, iltimos. Mana buni ichi. Ichida hamma qulayliklar bor. Buni yana bitta qulayligi borki, buni o'zingiz balon tortishini o'zingiz qo'lingizda ligrobka qilib olsangiz bo'ladi. Ya'ni o'z qo'lingiz bilan ikkita oldini, xolisiz ikkita oldini tortadigan qo'lasiz, xolisiz ikkita orqani qo'lasiz, xolisiz to'rtta qo'lasiz. Mana monoknopka shuni nima qiladi mana?
kontrol qiladigan kinopka. Bu nima? Ali Malibu singari monitor bilan jihozlangan monitor GPS qilib ishlatsangiz bo'ladi. Zadniy vid kamerasi ichida. Ha, orqada yana dополнительный сиденьясы ham bor ekan o'rinda. Mana do'z aziz do'stlar, orqa tomonidan ham olyapmiz. Orqasida mana oldida shofyor, yonida sherigi, bu yerda 3 kishi, yaqada yana 2 kishilik joy ham bor ekan. Salonini yana bir qarab o'tamiz. Mana orqa tomonidan salon juda ham keng, shinam. Hammaga nasib qilsin shunday mashinalar aziz do'stlar. Do'stlar, agarda kimda savollar bo'lsa, kommentariyga yozishingiz mumkin. Shuning bilan tugatamiz bugungi videomizni. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.